Keyingi modelimiz 1701 model. Bu modelimiz 52 kvadrat joyga mo'ljallangan bo'ladi, 52 kvadrat. Bunda ham xuddi shunaqa ion, ultrafiolet, har xil zamburug', chang, tutunlarni o'ldiruvchi, ko'rinmas zarrachalarni o'ldiruvchi funksiyasi bor. O'rtacha xonalarga qo'ysanglar bo'ladi, ikki xonalik дом ga yo bo'lmasam o'rtacha xona, 52 kvadrat joylarga mo'ljallangan qo'ysanglar bo'ladi. Keyin yana bir xil qiziq funksiyasi bor. Bu Wi-Fi ga ham ulanadi. Через Wi-Fi telefondan приложение si bor. Mana Android, iPhone'larga ham Tuya Smart orqali boshqarsanglar bo'ladi. Ko'rib tursanglar bo'ladi o'zi. Alisaga ham ulansa bo'ladi. Mana. O'zi mana bu свет ni rangidan xonani havosini qanaqaligini bilsanglar bo'ladi. Bitta mana soatiga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. 2 soatdan 8 soatgacha mo'ljallangan, mana ion yoqib qo'ysanglar bo'ladi. Uch xil rejimda beradi. Bittaga ishoninglar, effekti bittada bilinadi. Juda zo'r. Mana. Narxi 135 dollar turadi. 52 kvadratligi 135 dollar turadi. 1 yil garantiyasi bor. Filtrlari ham alohida sotuvda bo'ladi.